Maftunkor va jozibali o'zbek aktrisasi Asal Shodieva yangi fotosessiya taqdim etdi. O'zbekona stildagi bu jamlamada Asalni umuman o'zgacha qiyofada ko'rish mumkin. Ma'lumotlarga qaraganda, yangi fotosessiya mashhur o'zbek dizaynerlaridan birining liboslar to'plami uchun maxsus suratga olindi. Instagram orqali taqdim etilgan suratlarga qoldirilgan izohlar esa faqat ijobiy. Uzun kokil sochlar aktrisaga juda yarashgan.